Baxtli bo'lish uchun avvalo uni chin dildan xohlashingiz lozim. Ko'pchilik odamlar o'z qobiqlariga o'ranib olib, tushkunlikda yashashni ma'qul ko'rishadi. Har bir kuni xoh 15-20 daqiqa bo'lsin, xoh 1-2 soat bo'lsin, alohida vaqt ajrating va bu vaqt davomida miyangizga erkinlik berib, uni kunlik stresslardan xalos qiling. Agar muvaffaqiyatsizlikka uchrayman deb o'ylasangiz, unda ko'ngilsizlik bo'lishi muqarrar. Agar g'olib bo'lishni kutsangiz, unda orzularingiz amalga oshadi. Doktorlar ham, psixologlar ham xavotir umrimizni qisqartirishni ta'kidlashadi. U tanamizga ham jismonan zarar keltiradi. Uyquga yotishdan oldin miyamiz salbiy o'y tashvishlar bilan band bo'lmasligiga ishonch hosil qilishimiz lozim. Biz Norman Vincent Peale ijobiy fikrlash kuchi nomli asari haqida gaplashyapmiz. Demak, birinchi oltin qoida. O'z baxtingizni o'zingiz yarating. Siz o'z baxtingiz uchun mas'ulsiz. Chunki baxtsizlik ko'pincha tushkun o'ylarga berilganingiz, salbiy hissiyotlarni boshdan kechirganingiz, boshqalardan nafratlanishingiz, umuman olganda hayotga nisbatan yoqimsiz bir nazar bilan boqishingiz oqibatida vujudga keladi. Agar shu narsalar haqida o'ylasangiz, hayotingiz salbiy tomonga burilishi turgan gap. O'zingizni bular haqida o'ylamaslikka majburlang. Vincent Peale'ning fikricha, biz bizni baxtli qiladigan odatlarni o'zlashtirishimiz kerak. Misol uchun, har kuni ijobiy, quvnoq narsalar haqida o'ylash odati. Biz o'z qobig'imizga o'ralib olib, tushkunlikda yashashni ma'qul ko'ramiz. Men bunday qilishni istamayman, lekin ba'zida miyam meni shunday qilishga majburlaydi. Nima uchunligini bilmayman. Shunda men o'zimni bunday qilmaslikka majburlashimga to'g'ri keladi. Bu uchun esa sho'x musiqa qo'yib olaman. Tashqariga chiqib qandaydir samarali ish bajaraman. Zalga borib mashq qilaman, vaqtimni quvnoq do'stlarim davrasida o'tkazaman. Bu ancha mashaqqatli ish. Boshda o'zingizni majburlayotgandek bo'lasiz, aslida ham shunday. Lekin bora-bora o'zingizni yaxshiroq his qila boshlaysiz. Chor atrofingizda minglab mo'jizalar sodir bo'lmoqda. Butun dunyo go'zallik bilan qoplangan. Ko'zlaringizni oching va olamga boqing. Porlab turgan quyoshni ko'ryapsizmi? Ajoyib. Qushlar sayrayotganini eshityapsizmi? Ajoyib. Tanangizda quyosh taftini his etyapsizmi? Naqadar ajoyib. Atrofimizda oddiy go'zalliklar to'lib toshib yotibdi. Agar o'zingizni baxtli his qilishni xohlasangiz, unda baxtli bo'lish uchun birinchi qadamni tashlab bo'libsiz. Shunday ekan, salbiy o'ylardan uzoqlashing. O'zingizni yomon his qila boshlaganingizda, boshqalarni g'ibat qilishni boshlaganingizda, o'zingizni aybdor his qilganingizda, jahlingiz chiqqanda yoki qanday bo'lmasin, salbiy bir kayfiyatda bo'lganingizda o'zingizni ijobiy fikrlashga majburlang, ijobiy xatti-harakatlar amalga oshiring. Avvaliga bu holat tuyulishi mumkin, lekin harakat qilishda davom eting. Siz to'g'ri yo'ldasiz. Ikkinchi oltin qoida. Xavotirga qarshi muolaja. Odamlar o'zlarining juda ko'p vaqt va energiyalarini o'zlari nazorat qila olmaydigan narsalar borasida xavotirlanishga sarflashadi. Kavey tamoyilini eslaylik. Tashvish bor joyda ta'sir bo'ladi. Kelajagingizga ijobiy ta'sir ko'rsatadigan narsalargagina e'tibor qarating. O'zgartira olmaydigan narsalaringiz haqida qayg'urishingiz befoyda. Siz ularga hech qanday ta'sir ko'rsata olmaysiz. Shunday ekan, ularni unutib, olg'a harakatlanavering. Miyangiz siz ta'sir qila olmaydigan narsalar borasida xavotirlanish bilan band bo'lmasin. Miyangizni energiyasini bekorga sarflab yubormang. Vincent Peale'ning fikricha xavotirga qarshi muolajaning bir qismi shundaki, biz xavotirlarimizdan voz kechib, xotirjamlikka erishish jarayonini sekinlik bilan amalga oshirishimiz kerak. Meditatsiya bunda yordam berishi mumkin. Bir kunda kamida 15 daqiqa davomida osoyishtalikda o'tirib, orombaxsh fikrlar haqida o'ylashimiz kerak yoki hech narsani o'ylamasligimiz ham mumkin. Muallif o'z kitobida xavotirlanishga yoki jahl qilishga bo'lgan moyillikni yo'qotish uchun bir necha daqiqani go'zal va orombaxsh narsalar haqida o'ylashga, qushlar sayrashiga tinglashga, quyosh taftini tanamizda his qilishga sarflashimiz kerak deydi. Bular haqida shunchaki xayolingizda o'ylasangiz ham ular sizga sezilar ta'sir ko'rsatadi. Qayerda bo'lishingizda ahamiyati yo'q. Uyda bo'lasizmi yoki ishdami, shunchaki ko'zingizni yuming va qalb ko'zingizni oching. O'zingiz oldin tashrif buyurgan biron go'zal sohilni tasavvur qiling. Xayolingizda 15 daqiqa davomida o'sha yerda turing. Tasavvuringizdagi joy qanday hidga ega? Uni hidlang. Xayolingizda yurayotgan yeringizni oyog'ingizda his qilishga harakat qiling. Okean suvini tanangizda his qiling. Shunday qilib xavotirga qarshi kurashishning eng yaxshi yo'li miyangizni salbiy fikrlardan tozalashdir. Buni qanday qilib amalga oshirish o'zingizga bog'liq. Zalda mashq qilasizmi, yoga mashg'ulotlariga qatnashasizmi yoki velosipedda sayr qilasizmi o'zingiz bilasiz. Ammo miyangizni kunlik stresslardan xalos qilish uchun har kuni xoh 15-20 daqiqa bo'lsin, xoh 1-2 soat bo'lsin vaqt ajrating. 3-chi oltin qoida. Eng yaxshisiga umid qiling. Agar muvaffaqiyatsizlikka uchrayman deb o'ylasangiz, unda shunday bo'lishi tayin. Lekin yutaman deb o'ylasangiz, albatta yutasiz. Xo'sh, miyangizni qanday o'ylar bilan band qilyapsiz? Ijobiy o'y fikrlarmi yoki salbiy fikrlarmi? Nima haqida o'ylasangiz, hayot sizga shuni ikki hissa qilib beradi. O'zingizga bo'lgan ishonchingiz pastmi?
qaysidir ishlar qo'limdan kelmaydi deb hisoblaysizmi? Qanday yomonlik bo'ladi deb o'ylayapsizmi? Miyangizni bunday fikrlarga to'ldirsangiz, aynan shular ikki hissa bo'lib qaytib keladi. Ijobiy narsalarga diqqat qaratishni boshlang. Qo'lingizdan keladigan ishlar haqida o'ylashni boshlang. Agar ishlar teskarisiga ketsa va muvaffaqiyatga uchrasangiz, bundan xursand bo'ling va yana bir narsani o'rganib oldim deb hisoblang. Hayotimizdagi har bir voqelikning bir hikmati bor. Atrofda sodir bo'layotgan har qanday voqea hodisadan saboq olishimiz mumkin. Chinakam muvaffaqiyatsizlik mavjud emas, barcha narsa bizning muvaffaqiyatimizga hissa qo'shadi. Har qanday hodisa ma'lum bir sababga ko'ra yuz beradi. Biz esa ulardan saboq chiqarib, yanada yaxshiroq bo'lishga intilishimiz lozim. 4-chi oltin qoida. Xavotir olmang. Doktorlar va psixologlar xavotir umrimizni qisqartiradi deyishadi. Uning jismoniy zararlari ham mavjud. Uyquga yotishdan oldin fikrlarimizni tiniqlashtirib olishimiz lozim. Xavotirlarimiz tanamizdan sharshara kabi oqib chiqib kelayotganligini tasavvur qilishimiz kerak. Mening yo'lim eng to'g'ri yo'l deb hisoblamang, balki bu yo'l men uchun eng munosibi deb hisoblang. Xavotir o'rnini umid bilan almashtirmang va maqsadlar yarating. Men o'z oldimga 3 maqsad qo'ydim. Moliyaviy maqsad, sog'lig'imni asrash borasidagi maqsad va kasbiy faoliyatimga doir maqsad. Hayotimning ushbu sohalarini o'zgartirmoqchi edim. Boshida juda ko'p xavotir olar edim. Tinch uxlay olmasdim, ko'kraklarim og'rir edi, yuragim doim tez urardi. Men o'zimdan to'laqonli ravishda qoniqa olmasdim. Hayotimni 10lik sistemada baholab va 9 va 10 ball hayotimizdagi ro'y bergan o'ziga xos hodisalarga tegishli deb hisoblaydigan bo'lsak, mening turmush tarzim 4 ball deb belgilash mumkin edi. Butun boshlik kunim stressdan iborat edi. Soat 3-4 oralarida uxlardim. Shunday qilib men o'shandagi qo'rquv va xavotirlarimni menga umid bag'ishlagan reja va maqsadlariga o'zgartirdim. Bu maqsadlar meni hayotimga rang kiritdi va meni harakatga undadi. Men ushbu maqsadlarimga erisha olsam, o'shandagi tushkun holatimdan chiqib ketishimni va hayotim yaxshi tomonga o'zgarishini albatta bilardim. 5-chi oltin qoida. Muammolarni hal qilish. Muammolarim bor edi va men ularga yechim qidirardim. Orzu istaklarim, xohish intilishlarimga erishish yo'llarini izlayotgan edim. Yechimlar bor edi va men ularni topish yo'llarini kashf eta boshladim. Men o'shanda kunlik tashvishlarga chalg'imay, miyamga erkinlik berishim va atrofimdan menga ilhom bag'ishlaydigan narsalarni izlashim kerak edi. Men bilardim, yechim nima bo'lishidan qat'iy nazar, u meni topib keladi. Kitobning aynan shu 5-chi oltin qoida qismida muallif muammolarga yechim topish haqida gapiradi. U muammolarga yechim topish bo'yicha 10 maslahat beradi. Ularning birinchisi: har qanday muammoning yechimi mavjud. Ha, muammo hal bo'lishi mumkinligiga ishoning. Ha, bu juda mushkul va og'ir. Ha, sizda ayni damda yechim bo'lmasligi mumkin, ammo qayerdadir yechim mavjud va ko'pincha bittadan ko'proq yechim mavjud bo'ladi. 2-chi maslahat: muammolar bilan yuzlashar ekansiz, xotirjamlikni saqlang. Shunday ekan, xavotirga tushmang. Jahlingiz chiqmasin. Eh, men bu muammoga tushunmayapman deb nolimang. Yo'q, xotirjamlikni saqlashingiz va umid qilishdan to'xtamasligingiz kerak. Muammoning yechimi topilishi shubhasiz. 3-chi maslahat: o'zingizni majburlab yechim izlamang. Ey xudoyim, shanba kuni tush paytigacha shu muammoimga javob topishim kerak, bo'lmasa kech qolaman deb o'zingizni majburlamang. Ba'zida majburlash ish bermaydi. Hayotda ro'y beradigan har bir hodisada hikmat yashirin. Ammo bu hikmatning nima ekanligini anglashingiz uchun ba'zida vaqt kerak bo'ladi. 4-chi maslahat: barcha kerakli ma'lumotlarni to'plang. Bu juda oddiy qoida, shunchaki qo'lingizdan keladigan barcha ishni qilib ko'rishingiz kerak. 5-chi maslahat: vaziyatga bog'liq barcha faktlarni yozib oling. Bu ham muammoni va ayni holatingizni yaxshiroq tushunib yetishingizga yordam beradi. Muammolar aniq va ravshan bo'lsa, yechim ham aniqlik bilan ko'zga tashlanadi. 6-chi maslahat: duolaringizda muammoingizni eslab o'tishni unutmang. Agar duolaringizda unday qilmayotgan bo'lsangiz, muammo haqida shunchaki o'ylayotgan bo'lishingiz ham mumkin. Har doim muammoingiz borasida fikr yuritish uchun vaqt ajrating. Tabiat qo'ynida sayr qilayotgan paytingiz, o'zingizga vaqt ajratib muammoingiz haqida o'ylang, miyangizni bo'sh qo'ying. Bunday paytda miyangiz kunlik tashvish va xavotirlardan xoli bo'ladi va bu esa yechimlar haqida o'ylashning ayni paytidir. 7-chi maslahat: yaratganga ishoning va undan marhamat so'rang. Yaratgan so'rovlaringizni hech qachon javobsiz qoldirmaydigan zot. Agar shunga ishonsangiz, unda bu hayotingizga o'zgartirishlar kiritadi. Kimlardir bunga ishonmasligi mumkin, lekin ishonadiganlar uchun bu har doim ish berib kelgan. 8-chi maslahat: ichki tuyg'uingiz va intuitsiyangizdan foydalaning. Ba'zi bir ishlar borki, biz ularni bajarishimiz kerak deb o'ylaymiz.
Ba'zi bir ishlar borki, biz ularni amalga oshirishimiz kerak ekanligini aniq bilamiz. Bu ikkalasini ajratib olish uchun qalbingizga quloq tuting. Bu qanchadir vaqtni olishi mumkin, sabrli bo'ling. O'zingizning eng yaxshi qobiliyatlaringizni anglay olish uchun siz yetuk inson bo'lib yetishgan bo'lishingiz lozim. Ba'zida shunchaki tirikchilik uchun ishlaymiz. Bu kasbingiz, karyerangiz bo'lishi mumkin va siz ushbu sohada qobiliyatliman deb hisoblashingiz mumkin, lekin ishingizda hali kashf etilmagan boshqa iste'dod shakllari ham mavjud bo'lishi mumkin. Siz ularni izlab ko'rishingiz lozim. 9-chi maslahat. Masjidga chiqib turing va bunday sokin va qalbni tinchlantiruvchi muhit ichida miyangizni muammo yechimini topishga undang. Ba'zilar sokin muhit izlab sayrga chiqishlari ham mumkin. Men o'zim ham ko'pincha sayrga chiqib turaman. Quloqchinlarimni taqib olib, yoqtirgan musiqamni qo'yaman va miyamga bemalol o'ylab olish uchun imkoniyat yarataman. 10-chi maslahat. Miyangizga birdaniga kelib qolgan javoblar aynan to'g'ri javoblar bo'ladi. Men miyamga qanday fikr kelmasin, ularga qarshilik bildirmayman. Har safar qandaydir bir fikr kelganida telefonimni olib qaydlar bo'limiga bu fikrni yozib qo'yishni kanda qilmayman. Kun oxiriga kelib, bu fikrlar ustida mulohaza yuritishni boshlayman. Ba'zi fikrlar ustida ko'proq ishlayman va ularni yanada mukammallashtiraman. Men o'z muammolarimni hal qilganimda ham, o'z shoumni yaratganimda ham aynan shu usuldan foydalangan edim. Siz ham shu yo'sinda muammoingizga yechim topa olasiz. Eng so'nggisi 6-chi oltin qoida. Qalbingiz yaralanganda nima qilish lozim? Hamma ham hayotining qaysi bir paytida ruhan azob chekishiga to'g'ri keladi. Bu juda ham og'ir. Vincent Pilning fikriga ko'ra, qalbimiz yaralangan chog'larda doimiy band bo'lish orqali his qilishga qarshi kurashishimiz mumkin. Agar turmush o'rtog'ingiz bilan ajrashmoqchi bo'lsangiz, agar sevgilingiz bilan ajrashayotgan bo'lsangiz, sevgan insoningizni yo'qotgan bo'lsangiz, qaysidir yaqiningiz vafot etgan bo'lsa, do'stingiz, oila a'zoingiz kim bo'lishdan qat'iy nazar olamdan o'tsa, Vincent Pilga ko'ra, siz nima bilandir mashg'ul bo'lishda davom etishingiz kerak. Kimnidir yo'qotganingizdan yoki kim bilandir ajrashganingizdan so'ng iloji boricha tezroq o'zingizning doimiy kundalik hayot tartibingizni tiklab olishingiz kerak. Doim g'amgin kayfiyatda bo'lib, o'zingizga achinishni to'xtata olishingiz lozim. Ishingizga qaytishingiz kerak, maqsadlaringizga qaytishingiz kerak, mashg'ulotlarga qaytishingiz kerak, sog'lom ovqatlanishga o'tishingiz kerak. Do'stlaringiz, oila a'zolaringiz bilan ko'proq vaqt o'tkazishni boshlashingiz kerak. Oldin eshitadigan musiqa va kuylaringizga qaytishingiz kerak. Biz hayotga qaytishimiz kerak. Ba'zida shunchaki yomon kayfiyatda bo'lishimizga to'g'ri keladi. Lekin biz bundan chiqib ketish yo'lini topishimiz lozim. Asosiy narsa shuki, miyangizni o'tib ketgan narsalar haqida o'ylashdan, qayg'urishdan to'xtata olishingiz kerak. Agar o'tib ketgan narsalar haqida qayg'urishni bas qilmasangiz, istiroblaringiz ham sizni tark etmaydi. Istiroblaringizni nazorat qilmasangiz, ular sizni nazoratga oladi.